Assalomu alaykum, hurmatli taqdimot ko'rsatuvi muxlislari. Bugungi taqdimot mavzuimiz mustaqillik davri O'zbekiston badiiy ta'lim tizimi deb nomlanadi. Hammamizga ma'lumki, hozirgi kunda respublikamizda hamda butun jahon olamida ta'limga hamda madaniyatga, san'atga bo'lgan e'tibor oshib bormoqda. Shu jumladan O'zbekiston Respublikasida ham badiiy ta'limga bo'lgan munosabat ancha o'zgargan va shu jumladan mana hozirgi kunda o'sha dissertatsiya mavzusining dolzarbligini va zaruratini haqida gapiradigan bo'lsak, badiiy ta'lim tizimi, umuman badiiy ta'lim tushunchasini umumiy olganimizda bu qaysi sohaga tegishli? Umumiy olib qaraganimizda badiiy ta'lim tizimi bu o'sha madaniyat va san'at sohasidagi ta'lim jarayoni. Bizning taqdimotimiz mavzusiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu asosan tasviriy va amaliy san'at sohasidagi ta'lim jarayoniga bag'ishlangan va shu jumladan hozirgi kunda ushbu dissertatsiyani dolzarbligi ancha yuqori. Birinchidan, hozirgi kunga qadar biz bilamiz, umumiy ta'lim to'g'risidagi qarorlar, farmonlar chiqmoqda. Ta'lim to'g'risida ko'p ilmiy ishlar qilingan, izlanilgan. Ammo badiiy ta'lim sohasi bo'yicha ilmiy izlanishlar juda kam va shu sababli dissertatsiyani dolzarbligi ham shundan iborat, demak, o'rganilmagan darajasi. Undan tashqari, biz bilamiz, mustaqillik yillarida mana O'zbekiston hukumati tomonidan ta'lim sohasidagi ma'naviy, axloqiy, umuman ijodiy sohadagi bo'lgan oliy ta'lim muassasalari rivojlanishiga ancha ko'p hissa qo'shib qarorlar chiqmoqda. Shu jumladan eng asosiy qarorlardan biri, umuman badiiy ta'lim to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bizni xabarimiz bor. O'zbekistonda badiiy ta'lim tizimi ikki shaklga bo'linadi. Birinchi ta'lim shakli bu ustoz-shogird an'anasi, ya'ni O'zbekistonda qadimdan shakllanib kelgan ustoz bilan shogird o'rtasidagi munosabatlar bu qadimdan saqlanib kelgan va ushbu ta'lim tizimi ham shakl ko'rinishi hozirgi kunda o'sha oliy ta'lim muassasalarida ham mavjud. Ikkinchi badiiy ta'lim shakliga biz o'sha 19 asr oxiri, 20 asr boshlarida Yevropadan hamda Rossiyadan kirib kelgan akademik ta'lim tizimini e'tirof etsak bo'ladi va o'sha ikkita ta'lim tizimi hozirgi kunda mustaqillik yillarida O'zbekiston badiiy ta'lim tizimida mavjud. Albatta, hozirda O'zbekiston badiiy ta'limi sohasida yetarlicha tajriba to'plangan, ular dastlabki tahlilga olinishi payti kelgan va xulosalar chiqarish mumkin. Undan tashqari, biz yana alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Demak, muammoni o'rganilganlik darajasi. Hozirgi kunga qadar O'zbekiston hududida ta'lim to'g'risida ko'p ilmiy ishlar yozilgan, qilingan, ammo badiiy ta'lim to'g'risidagi izlanishlar kamligi sababli ushbu mavzu olingan. Faqatgina aytib o'tishimiz mumkin, so'nggi paytlarda badiiy ta'limning turli muammolariga bag'ishlangan bir qator nashrlar chop etilgan, jumladan Akbar Abdulloh Hakimov, Nigora Ahmedova, Kamol Vakilova, Gulsara Babajanova va Rim Varshan Yeremyan maqolalarini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari, so'nggi oilada himoya qilgan Nargiza Hasanovani o'sha badiiy ta'lim tarixiga oid dissertatsiyasini misol qilib keltirishimiz mumkin. Tadqiqotning maqsadi mustaqillik davrida O'zbekiston tasviriy va amaliy san'at sohasidagi ta'lim tizimidagi vaziyatni o'rganishdir. Mana biz ko'rib turibmiz, asosan albatta bu badiiy ta'lim deganimizda o'sha O'zbekiston Respublikasidagi mavjud yagona tayyorlaydigan rassom va haykaltaroshlarni tayyorlaydigan yagona oliy ta'lim muassasasi bor. Bu Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti. Ko'rib turganimizdek, o'sha lahvalar ham o'sha yerdan olingan. Tadqiqotning ilmiy yangiligi to'rttadan iborat. Birinchisi, demak, dissertatsiya mustaqillik davrida tasviriy va amaliy san'at sohasidagi O'zbekistondagi badiiy ta'lim tizimining dastlabki tadqiqotlardan biridir. Ikkinchisi, ilk bor badiiy ta'lim tushunchasi, konsepsiyasi turli xil san'at turlari va badiiy madaniyat, tasviriy va amaliy san'at o'z ichiga olgan soha sifatida ta'rifi.
Uchinchisi dissertatsiyada zamonaviy badiiy jarayonda O'zbekiston badiiy ta'limining ilg'or tajribasini keng joriy etish bo'yicha taklif va tavsiyalar mavjud va so'nggi ilmiy yangiligi bu dissertatsiya davlatimizning mustaqil taraqqiyotining yangi tarixiy sharoitida yosh avlod o'rtasida ijodiy salohiyat, innovatsion va madaniy xilma-xillikni shakllantirish uchun O'zbekiston badiiy ta'limining ahamiyatini anglash tamoyillari asoslangan. Dissertatsiyamning birinchi bobiga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi bobining nomlanishi O'zbekiston badiiy ta'limining tarixiy, nazariy, metodologik va huquqiy aspektlari deb nomlanadi. O'zbekistonda badiiy ta'limning rivojlanish bosqichlari, asosiy bosqichlari, xususiyatlari haqida gapiradigan bo'lsak, albatta badiiy ta'lim chuqur tarixiga biz bilamiz, shu antik davrda ham, o'rta asrlarda ham ustoz-shogird an'analari mavjud bo'lgan. Lekin ular haqida ko'p ma'lumotga ega emasmiz. Shunga qaramasdan ko'proq o'sha badiiy ta'limning asosiy bosqichlari haqida gapirayotganmiz. Ko'proq bizni, demak, 19-asr oxiri 20-asr boshlariga to'xtalsak to'g'ri bo'ladi. Mana biz bilamiz, o'sha an'anaviy ustoz-shogird modelidan so'ng 19-asrning oxirlariga kelib rassomlik sohasi ham Yevropa uslubidagi Toshkent maktablarida ham o'qitila boshlanadi. İlk bor 19-asr oxiri 20-asr boshlarida. Va ular orasida biz bilamiz, O'zbekiston mashhur rassomi Aleksandr Volkov ham bo'ladi, ijod qiladi va badiiy ta'limning birinchi yirik maktablari O'zbekiston hududida, albatta bu Samarqandda, Toshkentda va Farg'ona shaharlarida paydo bo'lgan. Mana biz buni ko'rishimiz mumkin. Bu taqdimotga e'tibor bersak, bu slaydlarda biz badiiy ta'lim tarixiga nazar tashlaymiz. Xabarimiz bor, 2. jahon urushidan so'ng 1954-yil O'zbekistonda ilk bor badiiy ta'limga oid oliy ta'lim muassasasi tashkil etiladi. Bu ham bo'lsa 1954-yilda Ostrovskiy nomidagi Toshkent teatr rassomlik instituti tashkil topadi. Va albatta ushbu ta'lim muassasasi tashkil topishida biz bilamiz, ikkita fakultet mavjud bo'ladi, rassomlik fakulteti va teatr fakulteti. Shundan asosiy rassomlik fakultetini paydo bo'lishiga asoschilardan biri albatta bu Repin institutini ilk bor o'zbekistonlik bo'lgan kadrlari, ya'ni qaldirg'ochlari bitirib kelgan. Bular Rahim Ahmedov, Tachataganesov, Nemat Qo'ziboyev, Manon Saidovlar hisoblanadi. Bular hammasi kelib, o'sha 54-yilda tashkil etilgan ilk oliy ta'lim muassasasida, badiiy ta'limga oid oliy ta'lim muassasasida dars bera boshlashadi. Va hozirgi ko'rib turgan slaydimizda biz o'sha 1965-yildagi san'atshunoslik fakultetiga oid san'at tarixi fanidan olib borilayotgan ma'ruzani, demak, tarixiy fotolarini ko'rib turibmiz. Endi xorijiy tajribaga o'rganishimizda shu narsani biz ko'rdikki, mana asosan badiiy ta'lim sohasida UNESCO tashkiloti juda ham ko'p izlanishlar olib boradi va UNESCO'ning faoliyatidagi badiiy ta'lim masalalari endi biz MDH davlatlari mamlakatiga to'g'ri kelganimiz uchun ko'proq shu MDH mamlakatlarining badiiy ta'lim amaliyotini o'rganib chiqishga harakat qildik. Jumladan o'sha 2018-yil Sankt-Peterburgdagi Repin nomidagi Sankt-Peterburg davlat rassomlik, haykaltaroshlik va arxitektura institutiga tashrif buyurdik va ushbu oliy ta'lim muassasasini ustaxonalarini va kafedralarini ilmiy faoliyatini o'rganib chiqishga harakat qildik va shunaqa xulosaga keldikki, o'sha Repin nomidagi rassomlik instituti asosan akademik ta'lim tizimini kuzatishimiz mumkin. O'sha tarixan o'sha akademik realizm yo'nalishi saqlanib qolgan hozirgi kungacha ham va shuni inobatga olishimiz kerakki, ularda 6 yillik ta'lim tizimi mavjud, spetsialitet deb ataladi va 4 yillik bakalavr tizimi ham bor. Keyingi o'rgangan obyektimiz bu o'sha Rossiyadagi Sankt-Peterburg shahridagi Shtiglitz nomidagi san'at va sanoat akademiyasida bo'ldik. Albatta bu oliy ta'lim muassasasini farqi bor. Bu yerda ko'proq biz amaliy san'at sohasidagi ustalarni yetishib chiqaradi. Mana ko'rib turganimizdek slaydlarda biz ko'rishimiz mumkin. Bu, demak, shisha sozlarni ustaxonasi, kulollar ustaxonasi va o'sha bo'layotgan badiiy ta'limdagi jarayonlarni
kuzatishimiz mumkin. Undan tashqari biz Armanistonga ham tashrif buyurgandik. Armaniston Badiiy akademiyasi Yerevanga borib o'sha ko'rgazmalar va xalqaro konferensiyalarda ishtirok etib, ularni badiiy ta'lim tizimini ham o'rganish harakat qildik va umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'sha MDH davlatlari badiiy ta'limida bir-biriga o'xshashlik bor, mavjud. Albatta, bu hammasi o'sha O'zbekistonda va Peterburg maktabini paydo bo'lishi bizda ham ko'p ko'rinishimiz mumkin. Endi ikkinchi bobga o'tadigan bo'lsak, dissertatsiyam ikkinchi bobining nomlanishi Mustaqillik davri O'zbekiston tasviriy san'at sohasidagi ta'lim tizimi. Birinchi paragrafda o'sha bakalavr darajasidagi tasviriy san'atni o'qitish tizimi va ikkinchi paragrafda magistraturada tasviriy san'at o'qitish tizimiga to'xtalib o'tamiz. Endi umumiy olib qaraydigan bo'lsak, butun zamonaviy ta'lim tizimi singari O'zbekiston tasviriy san'at sohasidagi ta'lim tizimi ham 20-asrda shakllangan. Tasviriy san'at sohasidagi ta'lim tizimi o'rganar ekamiz, albatta bu Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutiga albatta birinchi bo'lib murojaat qilamiz. Sababi hozirgi kunda ushbu institutning asosiy yuragi hisoblanmish tasviriy san'at fakultetida faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilarimiz, rassomlarimiz yosh yetishib chiqayotgan kadrlarni tayyorlashda ulkan hissa qo'shmoqda. Albatta, hozirgi kunda biz bilamiz, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida akademiklar, professorlar dars berishadi. Ularning aksariyati Repi nomidagi rassomlik bilim yurtini, Surikov nomidagi institutlarni bitirishgan va shu jumladan o'zimizning institut ham tamomlab dars berishmoqda. Mana biz ko'rib turibmiz, birinchi slaydimizda demak, mashhur O'zbekiston Badiiy akademiyasi akademigiga xalq rassomi Rahim Ahmedov va Alisher Mirzayev, Alekim Ibragimovlarni demak, o'sha dars jarayonidagi holatlarini kuzatishimiz mumkin. Endi albatta mana bu slaydda ham ko'rishimiz mumkin ta'lim jarayoni badiiy ta'lim sohasida bu Kamoliddin Behzod nomidagi mana misol uchun grafika ustaxonasi, Qutlug' Basharov ustaxonasi, o'ng tarafda ko'rishimiz mumkin bu mashhur rassomimiz Vladimir Burmakin ustaxonalari, bu yerda mana talabalarni ustaxonada olib borayotgan dars jarayoni va oxirgi rasmimiz bu o'sha ko'rik prosmotrlar deyiladi, har bir semestr yakunida bo'lib o'tayotgan baholash tizimi. Endi albatta bu mustaqillik yillarida badiiy ta'lim tizimini olar ekanmiz, asosiy urg'uni biz shu yetishib chiqayotgan kadrlarga e'tibor qaratishimiz kerak. Shu jumladan Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida bakalavr bosqichidagi o'sha rang tasviri, dastgohli rang tasviri va mahobatli rang tasviri yo'nalishida bitirgan bitiruvchilarning diplom loyihalarini qisqacha ta'rif berib o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana biz ko'rib turibmiz, o'sha birinchi, demak, slaydimizda o'sha Kurganovni 1001 oshqovoq, demak, diplom loyihasi tasvirlangan. Ushbu diplom loyihada biz ko'rib turishimiz mumkin, o'sha asosan rang tasvirini realizm yo'nalishiga akademik ta'lim tizimiga asoslangan tarzda ishlangan. Albatta, bu ham ustozlarini ustaxonasidan darak beradi. Undan tashqari biz mana pastda ko'rib turishimiz mumkin Shohinni xabardorlik degan mahobatli bir kompozitsiyasini ko'rishimiz mumkin va ushbu kompozitsiyada ham yosh ijodkorni mashhur akademik Bahodir Jalolov ustaxonasida tahsil olganligi ko'rinib turibdi. Shu kompozitsion joylashuvidan, koloristik jihatdan va albatta bu yetishib chiqadigan bo'lajak kadrlarda ko'rishimiz mumkin. Lekin shunda ham biz umumiy g'oyani realistik ko'rinishda tasvirlanganini ko'rib turibmiz. Keyingi slaydda biz ko'rishimiz mumkin o'sha, demak, Qiyomovni musiqiy ijod jarayoni tasvirini ko'rib turibmiz. Bu ko'p figurali, demak, asar bo'lib, haqiqatan ham realistik voqeani, kundalik institutdagi bo'lgan voqeani tasvirlab bergan. Shu bilan birgalikda bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, bu diplom loyihalarini kuzatar ekanmiz, ularda ko'proq akademik ta'lim, ya'ni o'sha bor narsani, borliqni tasvirlash kuzatamiz va ozgina kreativlik sohasida ham ishlarni ko'p masligiga uchratdik. Mana biz ko'rib turishimiz mumkin bakalavr jarayonidagi diplom loyihalar va endi magistratura tasviriy san'atni o'qitish tizimiga to'xtaladigan bo'lsak, mana bu magistratura yo'nalishidagi bitiruvchilarni diplom loyihalari. Misol uchun mana Furqat Bozorovni Darveshning sayohati deb nomlangan diplom loyihasi
Nima farqi bor oldingi slaydlardan bu ishni? Albatta, bu ish demak o'sha filmning tasviriy yechimi yo'nalishida bajarilgan bo'lib, rassom haqiqatan ushbu darvishning hayoti, umuman sayohati haqida xabardorligi, umuman adabiyotdan foydalanganligini ko'rib turishimiz mumkin. Ya'ni o'sha ssenografiya va umuman olganda ushbu sahnani ko'rsatib bera olgan. Ya'ni biz umumiy rassomni o'z munosabatini ko'rib turibmiz diplom loyihada. Nafaqat bu umumiy bo'lib qolgan bir shablon sifatida tasvirlangan, balki o'zini bir dunyoqarashidan kelib chiqib, darvishning sayohatini tasvirlashga harakat qilgan. Keyingi slaydda ham biz ushbu yo'nalishda ijod qilgan o'sha teatr dekoratsiyasi va film tasviriy yechim yo'nalishiga oid bo'lgan Qurbonovaning, demak, Misimaning Yoroboshi ko'r yoshlar asari uchun eskizni ko'rishimiz mumkin. Ushbu demak diplom loyihada ham biz bir narsaga ahamiyat berishimiz mumkin. Demak, ushbu yo'nalish ijodkorlari, bitiruvchilari ko'proq o'sha kreativlik tarafini ko'rsatib olgan va kreativ yondasha olgan diplom loyihasi bajarishdi. Ya'ni qanaqadir bir akademik shablonlardan qochgan tarzda. Bu albatta yaxshi va keyingi loyihaga to'xtaladigan bo'lsak, buni aksini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun Ashurov Bekzodning Xumsonda qish asarini ko'ramiz. Ushbu asarga bir nazar tashlaganimizda biz ko'proq o'sha Yevropa rassomlaridan bo'lmuş Peter Bruegelni manzaralarini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni o'sha panoramli manzaraning tasvirlanishi va albatta rassom bitiruvchi o'sha Yevropa rassomlari ijodidan demak o'rgangan, lekin shu bilan bir qatorda rassom o'sha akademik ta'lim tizimida qolgan. Endi albatta badiiy ta'lim uchun ehtimol boshqa ta'lim sohalariga qaraganda bugungi kunda talabaning o'sha iqtidori, ijodkori va tashabbusga egaligi tayanishi muhim ahamiyatga ega. Umuman rassom tushunchasi atrofimizdagi dunyoni ranglar, chiziqlar va plastik shakllarda ko'paytirishning professional kelajakka o'sha ko'rsata olish kerak. Shu jumladan hozirgi kunda o'sha bo'lajak bitiruvchilarimizda umuman kreativlik munosabati, ya'ni ijodda yangicha bir izlanishlar, ijodiy izlanishlarni paydo bo'lishi bu albatta bo'lajakda rassomni zamonaviy badiiy jarayondagi o'zini yo'lini topib ketishiga ham hissa qo'sha oladi. Uchinchi bobga to'xtaladigan bo'lsak, dissertatsiyamning uchinchi bobi nomlanishi O'zbekiston badiiy ta'limining norasmiy modellari va amaliy san'at sohasida O'zbekiston badiiy akademiyasi ta'lim masalalari, ta'lim dasturlari. Bu ham ushbu bobimiz ham 3 ta paragrafdan iborat. Birinchi paragrafimiz, demak, badiiy ta'lim doirasida ko'rgazma loyihalari. Ikkinchi paragrafimiz, demak, bu madaniyat muassasalari va jamoat birlashmalarining faoliyati badiiy ta'limning omili sifatida va so'nggi 3-chi paragrafimiz nomlanishi O'zbekiston badiiy akademiyasining o'quv muassasalarida amaliy san'at sohasidagi ta'lim amaliyoti. Endi 3-chi bobga to'xtalar ekanmiz, biz qisqacha gapirib o'tishimiz kerak. Ushbu, demak, badiiy ta'limning norasmiy modellari bu nima degani? Albatta, biz badiiy ta'lim deganda biz shu kundalik hayotdagi oliy ta'lim muassasasi maktabdagi bo'lib o'tayotgan dars jarayonlarini nazarda tutsak, badiiy ta'limning norasmiy modellari esa bu o'sha ta'lim oluvchining nafaqat ushbu o'quv jarayoni dargohida institut bo'ladi, maktab bo'ladi, balkim boshqa joylarda o'sha badiiy ta'limni olishiga qaratilgan. Jumladan mana biz ko'rishimiz mumkin ko'rgazmalar faoliyati. Ya'ni ko'rgazma orqali ham demak, yosh rassom, o'quvchi badiiy ta'lim olishi mumkin. Jumladan mana badiiy ta'lim doirasida ko'rgazmali loyihalarni kuzatishimiz mumkin. Ushbu slaydda ko'rib turganingizdek, o'ng tarafida O'zbekiston badiiy akademiyasi akademigi G'ofur Qodirovni master klassini kuzatmoqdamiz va ushbu bo'lgan ko'rgazmadagi qatnashchilarni, ishtirokchilarni ham master klass orqali ta'lim olish mumkinligini biz ko'rsatmoqchimiz. Undan tashqari nafaqat master klasslar, balki namoyishlar, liboslar namoyishi, undan tashqari retrospektiv ko'rgazmalar, bular ham badiiy ta'limi bir qismi sifatida fikr yurita olishimiz mumkin. Ya'ni ko'rgazmalarni o'rni badiiy ta'lim sohasida juda ham bir ahamiyatli. Keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, mana biz bilamiz, bu madaniyat muassasalari va jamoat tashkilotlarining birlashmalarining o'sha badiiy ta'lim sohasidagi o'rni. Bu nima bo'lishi mumkin? Albatta, bu ko'rgazmalar, tanlovlar
mana ko'rib turganimizdek, zamonaviy san'at ko'rgazmasi bo'lib o'tgan yaqinda, mana iyun oyida Navqiron O'zbekiston 2021 va ushbu ko'rgazma ham o'sha badiiy ta'lim sohasidagi bir yosh ijodkorlarni ko'rsatib berdi bizga. Undan tashqari yangi avlod festivali bu yosh ijodkorlarni. Undan tashqari ko'p konkurslarimiz, tanlovlarimiz, ko'rgazmalarimiz bor. Bu albatta barchasi o'sha badiiy ta'limni norasmiy modellari sifatida juda ham katta ahamiyatga ega. Keyingi paragraf o'tadigan bo'lsa, bu O'zbekiston Badiiy akademiyasining ta'lim muassasalaridagi amaliy san'at sohasidagi o'quv amaliyoti. Endi amaliy san'at sohasini oladigan bo'lsa, bu alohida soha, albatta tasviriy san'atga nisbatan O'zbekiston hududida hukumat tomonidan amaliy san'at sohasi ustalari va amaliy san'at sohasiga juda ham katta e'tibor berilmoqda. Ularga har xil imtiyozlar berilgan va o'sha O'zbekiston davlat mustaqilligining 30 yillik madaniyati sohasida umumiy o'zgarishlar fonida tasviriy va amaliy san'at kabi tarkibiy qismlar sezilarli darajada o'zgardi. Endi mana biz bilamiz, xalqning azaliy an'analariga sodiq qolgan holda ushbu turlar yangi tendensiyalar va yo'nalishlar bilan boyitildi. Ushbu sohadagi davlat ko'magi tufayli rivojlangan yangi ustuvor yo'nalishlar paydo bo'ldi. Bu hunarmandlar, hunarmandlar o'rtasidagi hamkorlikning ijodiy chegarasini kengaytirish hissa qo'shildi va bugungi kunda O'zbekiston zamonaviy san'atning yangi marralari sari intilib, o'zini ishonch tarzida e'lon qila boshladi xalqaro maydonda. Albatta, amaliy san'at sohasi deganimizda badiiy ta'limda bu an'anaviy ustoz-shogird tizimi bugungi kunda shu O'zbekistonda saqlanib kelinmoqda. Ushbu tizim mana biz bilamiz, hozirgi kunda ham O'zbekistonni oliy ta'lim muassasalarida, ayniqsa Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn institutida ham davom etmoqda. Mana biz ko'rib turibmiz slaydni o'ng tarafida, demak, o'sha amaliy san'at sohasidagi shogirdni ustaxonada ijod qilishi. Pastda mana ganchkorlik sohasidagi amaliy san'at sohasidagi ustoz-shogird an'anasining davomiyligini ko'rsatib turibdi. Kulolchilik kafedrasida ham mana ta'lim jarayonini kuzatishimiz mumkin. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn institutida albatta kulolchilik sohasida ham ko'p ishlar qilinmoqda, ko'p loyihalar, ko'rgazmalar. Endi albatta biz kulolchilik deganimizda bu yerda bir narsani gapirib o'tishimiz kerak. Azalda biz bilamiz, O'zbekistonda kulolchilik sohasi o'zini tarixiy markazlari va maktablariga ega. Va ushbu maktablar bilan o'zgacha amaliy san'at sohasi va Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn institutida olib borilayotgan ushbu kafedra, kulolchilik kafedrasidagi ishlanadigan ishlar bu ko'proq zamonaviy kulolchilik, non-an'anaviy tarzda ishlanadigan ishlarga qaratilgan. Buni albatta farqlash kerak. Undan tashqari mana biz bilamiz, ustoz-shogird an'anasini bir guruh o'quvchilarni ixcham saqlagan holda mana ko'rib turibmiz pastki rasmda. Shu yog'och o'ymakorligi sohasida olib borilayotgan yoki mana pastda kulolchilik sohasidagi olib borilayotgan ishlarimiz yoki naqqoshlik sohasida o'ylaymanki, malakamiz badiiy hunarmandchilikni rivojlantirish va ustoz-shogird tizimini rivojlantirish uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan hozirgi kunda. Shuning bilan mustaqillik davri O'zbekiston badiiy ta'lim tizimi mavzusidagi taqdimotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, sog' bo'ling.